Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bizni kuzatib borayotgan azizdan aziz bo'lgan mijozlarimiz, bugun sizlarga Qarshi shahrida joylashgan jalyuzi pardalar do'konimiz bilan tanishtirib o'tamiz. Bizning do'konimiz manzili Qarshi shahar Farhod bozori savdo majmuasida joylashgan bo'lib, 151-do'konimiz. Bu jalyuzi pardalar do'konimizda 1,5 ming xil turdagi jalyuzi pardalarni ko'rishingiz mumkin va 10% chegirma asosida xarid qilishingiz mumkin. Buyurtma qabul qilinganidan so'ng juda qisqa muddat ichida xonadoningizga olib borib o'rnatib beramiz. Eng asosiysi hamyonbop narxlar, sifat va sizning ishonchingiz. Sizga jalyuzi kerakmi? Bizga murojaat qiling. Bizda uyingizga borib o'lchash, dizayner xizmatlari, ustanovka xizmatlari mutlaqo bepul.